Bugungi darsimiz, o'quvchilar, 20-yil trendlari. Albatta, men bu darsimizni to'rt qator ajoyib satrlar bilan boshlamasam bo'lmaydi. Ko'k Jiguli. Ko'm ko'k Jiguli eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli qizg'onardi sendan meni o'shal guli. Albatta, shu jumladan shu paytda ota-bobolarimiz qalblarida qolgan Muhammad Ziyoning to'rt qatori esimga tushadi. Gaplashib o'tirsam bunday, termulib o'tirsam bunday, yonginangda oshig'ing bo'lib, yoyilib o'tirsam bunday. Albatta, shu paytda yurtimiz san'ati uchun yangi eshiklarni ochgan Ruxsora iyemning qatorlarini eslab o'tmasak bo'lmaydi. Giribi jibi chashkenliyam. Katta bugun man shashlikiyam. Araba bakchakliyam, man tatliyam, Ruxsora iyem. Albatta, o'quvchilar, ko'z yoshlarini yig'ishtiring, ko'z yoshlarini yig'ishtiring. Kerak emas. Keyingi darsimiz o'zbek kinosini Bollywood darajasiga olib chiqqan Qayumov A haqida bo'ladi.